10-yanvar holatiga ko'ra, tartibsizliklar oqibatida Qozog'istondagi xususiy biznesga yetkazilgan zarar 92.3 milliard tengedan ortiqni, ya'ni 212 million dollardan ortiqni tashkil qilgan. Mamlakatning 10 viloyatida jabrlangan 920 ta tadbirkorlik subyekti aniqlangan. Ulardan 856 tasi Olmaotada. Raqamlar ham ko'rsatmoqdaki, norozilik namoyishlari siyosiy elitaga umuman aloqasi bo'lmagan tadbirkorlarga ham mislsiz zarar yetkazgan. 5.8 million kishi qo'lga olgan va og'ir jinoyatlarni sodir etishda gumonlangan 134 kishi vaqtincha saqlash uchun izolyatorlarga joylashtirilgan. Yana 516 kishi ma'muriy ish doirasida hibsga olingan. 1.3 ming kishi turli darajada jabrlangan. Vafot etganlar haqida ma'lumot yo'q. Kanalimizga obuna bo'ling.